Ya, assalomu alaykum, obunachilarimiz. Ana labolar uchun, zavodlar uchun sizlarga cho'ntak bu bir zo'r narsalarni, transformator lentalarni tavsiya qilamiz. А так metrini farqi yo'q. Biri 40 ligi ham bor, biri 50 ligi ham bor, 2 metrligi ham bor. 10 santimetrligi. Xullas, har xilidan bor. Sizlarga qanaqasidan kerak, qalin, yupqasi, hammasidan bor. Adres Buxoro moshina bozorini orqa tarafida bo'ladi. Mana. Telefon nomerlarini qo'yamiz, telefon qilib so'raveringlar. Ana qaysi labolar uchun to'kiladi? Ana bular bu uchun. Ana pastdagi bu uchun. Ana Ana u yoqqa bo'lishlar, mana bu yoqqa. Ana eng qalinlari, zo'rlari ana bular ekan. Ana hozir Shinaray, Changan, Hyundai, Kia. Farqi yo'q. Universal, ha? Universal. Yuk mashinalarga ham, Isuzularga ham, shinalarga ham, hammasiga bilaver ekan, оптом narxi qilib berishadi. А так telefon nomerlarini qo'yaman, juda ham arzon. O'zim bitta-bitta ko'zim bilan ko'rib, guvohi bo'ldim. Sifati original narsalar bor. Telefon nomerlarini pastda yozib qoldiramiz, telefon kelaver, jigarlar. Narxlar ham cho'ntak bo'lib, arzon qilib berishadi. Hyundai ham bor. Mana. Universal sizlarga.